Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda yana tovar dunyoni ko'rib chiqamiz. Kechagi videomda ham ko'rsatib o'tganman. Bugun ham spiskalar, ya'ni tovar dunyo spiskasi o'zgardi. Shuning uchun sizlarga video qilgim keldi. Qaranglar, 7-dekabrdan 13-dekabrgacha agar zakazingiz 2200 rubl va undan ko'proq bo'lsa, mana shu spiskadagi narsalarni bemalol zakazingizga qo'shib zakaz qilishingiz mumkin. Pena для ванны, mana ko'rishingiz mumkin. Birinchisi mana tovar deb yozib qo'yilgan, mana 1 litrligi. Mana kodlari bilan, narxi bilan turibdi, mana e'tibor beringlar, narxlari har xil. Mana 80 rublga mana bu grammi ko'pi, 50 rublga grammi ozi, mana ko'ringlar. Juda ham yaxshi imkoniyat. Bu pena для ванны juda ham nima deydi, ko'pchilik zakaz qiladi bundan. Ikkinchisi mana eng asosiysi shampun, gel для душа, для мужчин, ya'ni мужской shampunlar, ham gel для душа, ham shampun. 250 mg'li 70 rublga zakaz qilsangiz bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Keyingisi attraction, вообще zo'r narsa, mana shu ham iloji boricha zakaz qilib olinglar. 200 mg'li mana kodi bilan mana ko'rib olishingiz mumkin, 70 rublga zakaz qilishingiz mumkin. Mana bu yerda mana 2 v 1 shampunimiz, eng katta 700 mg'li shampunlarimiz 70 rubl atiga. Qizlar bilasizlar, o'sha oxirgi paytda o'sha 200 rubl, ya'ni 199 rubldan chiqyapti bunaqa shampunlarimiz. Imkoniyatdan foydalanib olinglar. Keyingisi жидкое крем мыло deyapti. 700 mg'li mana bunga ham 70 rublga olishingiz mumkin mana. Shampun, gel для душа, для мужчин. Mana bu ham вообще zo'r narsa. Qaranglar, abiyoma rosa ham katta. Erkaklarimizga juda ham yaxshi. 70 rublga atiga. Xohlasangiz, mana bu kechagi ko'rsatgan duxim ham bor ekan mana. 180 rublga zakaz qilishingiz mumkin mana qizlar. Tovar dunyomiz mana shulardan iborat. Agarda yana qaytarib o'taman, kim zakazi 2200 rubl bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu narsalardan tanlab zakaz qilishingiz mumkin. Har doimgidek zakaz uchun yoki kompaniyaga, AVONUZ kompaniyasiga a'zo bo'lishingiz uchun biz bilan bog'lanishni xohlasangiz, kommentariyada, ya'ni shu videoni tagida yoki boshqa videolarimda hammasida bo'ladi, ssilka qoldiraman. U ssilka nima degani? Telegram va Instagramga o'tasiz o'sha ssilkalar orqali. Men bilan o'sha ssilkalar orqali bog'lana olmasangiz, значит sizda yo Instagram yo'q yoki Telegram yo'q bo'ladi. Telegramingiz bor bo'lsa, albatta men bilan bemalol o'sha ssilka orqali bog'lanishingiz mumkin. E'tiboringlar uchun rahmat hammaga. Biz bilan qoling va kuzatishda davom eting. Xayr.